Короче, shunaqa qilib domlani aytishdi: "Yaxshi domla, qaytaruvlar qiladi, bir borib ko'ring, kinnalar solib qo'yadi", deb bordim. Mani ko'rishlari bilan anaqa, endi aytadiyu ko'pchilik, bu shirk deb. Yo'q, qizlar, bu shirk emas, baribir ko'z nazar bor narsa. Endi man shundoq chiroyli qizga hammani ham ko'zi tegib ketishi mumkin, bu hazil, конечно. O'shanga bordim, kirishim bilan anaqa man o'zimni ham o'qitishni boshladimda, anaqa ko'nglim aynib ketdi и og'ir bo'lib qoldimda. Keyin o'qib qo'ydilar, lekin o'qiyotganlarida aytdilar: "Judayam katta ko'z tegibdi, nazar tushgan sizga", dedi. Lekin sizga issiq sovuq qilingan yo boshqa narsa demadilar, lekin nazardan bo'libsiz dedi, juda dedi, katta ko'z tekkan sizga, katta nima dedi, nazar kirgan sizga dedi. Hozir man sizlarga nima bo'lganini ko'rsataman. Bu narsa dedi, shu bir narsangizgadir urgan.